اللهم صل على محمد وآل محمد. پیغمبر علیه الصلوات و السلام نین tug'ilishlari ham Rabiyul Avval oyining 12-chi dushanba kuni edi, vafotlari ham Rabiyul Avval oyining 12-chi dushanba kuni choshgoh vaqtida bu dunyodan foniy bo'ldilar. To'yiki oxir payt betoblik bo'lib, nihoyatda qiynalib yotgan holatlarida Alloh subhanahu va taolo shunday ulug' nurni bu jismga kirgizgan Parvardigor, bu jismdan bu ruhni olinishligi ham nihoyatda og'ir mashaqqat bo'ldi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir necha bor hushlaridan ketib mana shu holatlarda bo'ldilar va shanba kuni choshgohda 17 bor Abu Bakrni Siddiq roziyallohu anhuni imomga o'tkazdilar. Birinchi bor imomga o'ting deganda Abu Bakr yig'lab, ya Rasululloh, qandayki men sizni oldingizga o'tib imomlikka o'taman deganda, yo Abu Bakr, so'zimni qaytarmang, yavma yasuddu kullu furjatin illa furjati Abu Bakrin deb, o'sha Madinadagi hamma masjidda sahobalarni eshiklari bo'lardi, hammani eshigini bekitib Abu Bakrning eshigi ochiq qolsin deb o'zlari ham mana shu hayotliklarda ishora berib, Abu Bakr roziyallohu anhu namozini o'qib payg'ambarimizni yana ikki kishi Hazrat Ali bilan Bilol qo'ltiqlariga kirishib hujrai saodatga olib kirdilar va choshgoh vaqtida Rasulullohda birdan betoblik bo'lib zamzamni olib kelib qo'yib qo'llarini tiqib muborak yuzlariga surtardilar. Ochiq Siddiqonamiz aytadilarki, meni muborak tizamda, muborak boshlari Rasulullohni meni tizamda edi. Goho-goho lablari qibinlab pichirlay boshladi. Shunda biron bir so'z aytmoqchilarmi deb quloqimni yaqin qilib payg'ambarni lablariga tutdim deydilar. Shunda payg'ambarni lablari qimirlab, ichlaridan chiqqan osta ovoz shu etki, ummati, ummati va ummati. Shunda payg'ambar alayhisolatu vassalom bir ko'zlarini ochganlarida tepalarida 7 farzand ichida uzoqroq umr ko'rgan farzandlari Fatima Zahra onamiz edilar. Otalik mehri qiz bolaniki ziyoda bo'lishligi mana shu Fatima Zahra onamizdan qolgan ekan, tepalarida o'tirib Rasulullohning peshonalarini silab otajon deb ko'z yosh qilganda Rasululloh qo'llarini ko'tarib chaqirib, ey qizim Fatima, nima uchun yig'laysan? Bugundan keyin seni ko'zingni yosh oqmaydi deganda, nihoyatda zukko odam edilar, chunki Oysha onamiz, Fatima onamiz ikkalalari yig'lashib turganda bu so'zni eshitgan Fatima onamiz yana jazavalari tutib, demakki otamning vafoti yaqin qopti ekan deb ziyoda ko'zlariga yosh olganda yana ishora qilib chaqirib bag'rilariga bosib aytdilarki, ey qizim, ko'p yig'lab g'amgin bo'lma, mandan keyin 6 oydan keyin yonimga borasan dedilar. Darhaqiqat tarix manbalarida kelgan Fatima onamiz janob payg'ambardan keyin 6 oydan keyin dunyodan o'tdilar. Oysha Siddiqonamiz aytadilarki, subbat alayya masoibun lav annaha subbat alal ayyomi sirna layali yo degan ekanlar. Alloh taolo bu payg'ambar jon bergan soatlarda menga shunday bir musibat berdiki, Parvardigor, agar bu musibatni kunduz kunini tepasiga tushirganda kunduzi qorong'iga aylanib qolardi degan ekanlar. Mana shunday Hazrati Umar roziyallohu anhu dek zot dahshatga tushib o'rnilaridan qimirlamay qoldilar. Hazrati Usmon Zunnurayn dek zot tillari so'ziga kelmay qoldi. Rasulullohga bir necha bor, yo Rasululloh, yerni halqasini ko'rsating, bir yerni ko'taray degan Hazrati Ali dek zot sarhushlikka tushdilar. Yolg'iz Abu Bakrni Siddiq roziyallohu anhu xushyorlikda turdilar. Shunda Hazrati Ali karramallohu vajhahu aytadilarki, payg'ambar vafot qilib muborak tanadan ruhlari chiqqanda men osmondan va Muhammado degan so'zini eshitdim.
Buni eshitishlikka sabab dedilar. Shanba kuni ertalab Hazrati Azroil bilan Jabroil alayhissalom shanba kuni choshgohdan keyin kirib payg'ambardan xabar so'rab, ahvollarini so'rab ketdilar. Bozor kuni ertalab yana ham shu takror bo'ldi. 3-chi kuni Hazrati Jabroil Azroil alayhissalom bilan birga keldilar. Va Alloh subhanahu va taoloning o'zining farmoni shunday bo'ldiki, ey Azroil farishtam, shuncha payg'ambarlarni, qavmlarni, jonlarini olding. Birontasida senga men izn bermagan edim. Bu izn senga birinchi va oxirgisi bo'ladi. Mening do'stim Habibim Muhammadni tepasiga kirganda salom bilan kirib izn so'raysan. Xizmatni boshlaymanmi deb so'raysan. Har desa boshlaysan, yo'q desa qaytib chiqib ketasan. Jabroil alayhissalom dushanba kuni choshgohda kirib payg'ambarga salom berib, ahvolingiz qanday dedilar? Ey do'stim Jabroil, ahvolim yomon-ku, ummatimning holi nima bo'lar ekan dedilar. Shunda Jabroil alayhissalom aytdilarki, ey do'stim Muhammad, sizga bir mehmon olib keldim dedilar. Qani mehmon, bir ko'raysiz? Hazrati Azroilni ko'rsatdilar. Azroil alayhissalom salom berib janob payg'ambarga so'rashib, Alloh taolo menga shu amrini yubordi. Izn bersangiz xizmatga tayyorman dedilar. Janob payg'ambar Jabroil alayhissalomga qaradilar. Jabroil alayhissalom aytdilarki, ey Muhammad, Alloh sizga ikki narsani ixtiyor qildi. Xohlang qiyomatgacha bu dunyoda boqiy qoling. Xohlang oxiratga rozilik bering. Allohning o'zi sizga mushtoq. Alloh o'zi sizga xaridor bo'lib turibdi. Shunday Azroilga qarab, xizmatingni boshla, roziman dedi. Shunda janob payg'ambar alayhisolatu vasallam oxirgi muborak ruhlari chiqqunga qadar ummati, ummati, va ummati deb jon taslim qildilar. Allohumma solli ala Muhammadin va ali Muhammad. Kama sollaita ala حميد مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على Allah